shunday bir narsa borki, o'zini bir qat'iy so'zga ega bo'lgan insongina o'zini hayotda o'rnini egallay oladigan. Zapis qilmayaptiradi. Yozmayapsizlar? Yo'q. Yo'q-da. Yozilmayapti-da. Zaharda. Umuman agar bir tarixga nazar soladigan bo'lsak, shu yillar davomida shu ayolning shu jamiyatdagi o'rni juda ham faol bo'lgan. Nafaqat bu jamiyatda, bu o'sha oilada juda ham bir faol bo'lgan. Masalan, aytishimiz mumkin, mana qadimda shu davlatimiz ravnaqi uchun, umuman shu ravnaqi uchun mehnat qilib shu tarixlarda nomlari muhrlangan Nodirabegim, Uvaysiylarni faxr bilan tilga olish mumkin. Va hozirgi paytda yana mana shunday Nodirabegimlar va Uvaysiylar bor. Va men mamnuniyatman aytishim mumkin, deylik bir ayolning nima deymiz, ayolning ishtiroksiz biron bir jamiyatdagi bir ishlarni tasavvur qilishimiz qiyinroq. 80-yilli Alisher Navoiyni tug'ilgan kunlari munosabati bilan televideniyada nazm-manova ko'rsatuv bo'ladigan bo'ldi. 539 yilligi munosabati bilan. Va shu yerda ustozimiz Shavkat Mirziyoyev qo'lida tahsil oladigan talabalar bir nechtasini televideniyada shu nazm va navo degan ko'rsatuvda chiqishlarini taklif qilishgan televideniya rahbarlari. Shu yerda domla ustozimiz bir 10-12 ta talabani aynan shu klassik ashulalarini zaps qilib radioda u paytda jonli ijro bo'lar edi, bizga tayyorlaganlar. Va biz 9 fevral 1980-yili biz televideniyada chiqish qildik. U yerda albatta Hazrat Navoiyning g'azallari o'qildi, jonli ijroda o'qildi va biz jonli ijroda ashulalarni televideniyada to'g'ridan-to'g'ri efirda konsertda berdik. Shu yerda o'sha kundan boshlab butun bizni respublikadan tashqari mana u paytlarda Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, butun mana shu O'rta Osiyo mamlakatlari televideniyalarida qabul olishardi, ko'rishardi bemalol. Va o'sha kundan boshlab biz deylik mana shu O'rta Osiyo xalqlari o'rtasida bir kuncha tanildik. Har xil gaplar bo'ldi. Kimdir meni bir qirg'iz qiz chiqdi, mana shunday chiroyli ashlarni aytib chiqdi, shundaqa bir ovozi kuchli ekan, yoki men bu yana yigir chiqdi degan o'sha shovshu bo'lib ketdi. Va ana shu ko'rsatuvdan keyin bizni rahbarlar eshitgandan keyin bizni rahbarlarimizga murojaat qilishi, mana yoshlar bor ekan-ku kadr, yoshlar bularni o'sha radio komitetdagi maqomchi ansambliga, o'sha hozir degan Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansambliga ishga qabul qilinglar deb yuqoridan tavsiya berishgan. Va bilasizmi, men hali tayyorlov bo'limida o'qib turib, hali men asosiy kursga kirmaganman. Chunki men hali musiqiy bilimga ega bo'lmasdan kelganman va bizni shu tayyorlov bo'limiga qabul qilishganda 2 yil tayyorlov bo'limida o'qiganimizdan keyin asosiy kursga yana qaytadan imtihon topshirib kirishimiz kerak edi. Biz shu jarayondan oldin biz tanilib chiqdik televideniya orqali va ana shundan keyin bizga shunday bir sharoitlar qilib berildi. Ya'ni haftada 3 kun televideniyaga ishga borardik va bizga o'sha paytlar 120 so'm adashmasam katta eng yuqori oylikda bizga oylik tayinlangan. Bir kun ertalab 9 dan 12 gacha ishlarsak, bir kun shu 12 dan keyin 2 gacha ishlardik. Haftada yo 3 kun yo 4 kun ishga borib kelardik. Bizga mana shunday qilib sharoit yaratib berishgan va
Men ham o'qish bilan birgalikda, men bilan birgalikda 8 ta talaba ish boshlaganmiz. Va meni o'sha haqiqiy professional darajada ish faoliyatim o'sha 80-yil aprel oyidan boshlangan. Men hujjatlarimni konstitutsiyaga topshirib, chiqib ketganimizda opa xonimiz aytganlarki, Munojatxon, siz bir o'ylab ko'ring. Bu yerda hammasi rusabon talabalar ekan. Siz o'qishingiz qiyin bo'ladi. Hali ham bo'lsa hujjatlaringizni olingdi. Bizni o'qishimizga topshiring. Siz qiynalib qolasiz deganlar. Men o'shanda aytganmanki, yo'q. Agar yiqilsam ham shu konservatoriyadan yiqilib ketaman. Lekin hujjatlarimni olmayman. Men shu yerga topshiraman deganman. Shuning uchun meni fikrimcha, mana shunday bir fikrga keldimki, inson o'zini bir qat'iy bir so'ziga, o'zini bir fikriga ega bo'lish kerak ekan. Shunda men yosh bo'lishimga qaramasdan o'zimni bir fikrimda turganligim uchun menimcha o'ylaymanki, mana shunday bir martabaga yoki mana shunday o'qishga kirishimga bir qanday turtki bo'lgan deb o'ylayman. Bu inson uchun eng asosiy bir jihatlardan biri bo'ladi, o'ylayman.